SketchUp kursimizni boshlashingiz uchun sizning kompyuteringizda SketchUp Pro dasturi o'rnatilgan bo'lishi kerak. Uni bemalol sketchup.com saytidan 30 kunga ishlab ko'rish uchun bepul yuklab olishimiz mumkin. Bu kursni tayyorlashda biz SketchUp Pro 2021'dan foydalandik. Lekin bundan avvalgi 2018, 19, 2020 yillardagi SketchUp versiyalari ham bu kursimizdagi darslar bilan o'rganish va ishlash uchun mos kelaveradi. Ayrim farqlarni esa dars davomida e'tibor berib tushuntirib o'taman. SketchUp'ni birinchi marta ishlatishimizda birinchi bo'lib ro'yxatdan o'tish sahifasi ochiladi. Ro'yxatdan o'tish uchun Trimble ID yoki Google accountdan foydalanish kerak bo'ladi. Men o'zimning ID'm bilan dasturga kiraman.